Manga o'xshab baxtli yashaysizmi yoki yo'q? Masalan, men o'zligimda, o'z hayotimda yashayman. To'g'ri, lekin bu ko'pchilikka yoqmaydi. Men qolganlarga o'xshab, soxta qilib ko'rsatishni xohlamayman. Masalan, uyimni hech qachon soxta qilib ko'rsatmayman. Yoki men yashayotgan joylarimni, masalan, yotib turishim, har qanday holatimda bo'lsa, hammasi realniy ko'rsataman. Hech qanaqa soxtagarchiliklarsiz. Qolganlarni gapi uchun men hech qachon o'zimdan voz kechmayman. Masalan, ularning gapiga kirib, men ham chiroyli joylarga borib video olsam bo'ladi. Chiroyli uylarda ham video olsam bo'ladi. Soxta hayotda yashasam ham bo'ladi. Lekin nima qilaman? Ularni aldab. Ular o'zligimni aldab, masalan, o'zimni aldab, mayli, ular tura tursin. O'zimni aldab nima qilaman? Baribir ichingizdagi narsa aytadi-ku, masalan, o'zingni aldayapsan, sen ularga soxta ko'rsatyapsan deydi-ku. Masalan, o'zingizni aldab nima qilasiz? Bor hayotingizni ko'rsating. O'zingizdan hech qachon sizlar ham uyalmanglar. Odamlar esa gapirishaveradi. Sizlar ham bir kun o'sha holatda yashaysizlar. Bir kun har bitta inson boy bo'ladi, mashhur bo'ladi, o'zi xohlagandek etaj uylarda yashaydi, o'zi xohlagandek mashinalarni minadi. Ana o'shanda ular haqiqiy, realniy o'zizga hisoblanadi. Hozir esa boshqalarni uyida video qo'yib yoki boshqa insonlarning mashinasini minib, soxta qilib ko'rsatib yashashdan foyda yo'q deb to'g'risini aytaman. Unaqa yashab nima qiladi? Bu insonni o'ziga bo'lgan ishonchini o'ldirib tashlaydi. Men shuncha narsaga birpasda erishib olibdi-da, men hali ham o'tiribman degan fikr bo'ladi insonda-da. Ba'zi insonlar kuyunadi, ba'zi insonlar hasad qilib gapiradi. Hamma har xilda. O'sha narsani rostdan oldingizmi? Rostdan ko'rsating. Olmadingizmi? Demak, ko'rsatmay o'zingizni boyvachcha qilib. Ko'pchilik shunaqa o'zini boyvachcha qilishadi. Ba'zilar shunaqa qilib ko'rsatadi. Yo'q, unaqa qilmang. O'zingiz borligicha bor hayotingizda yashang. Men masalan o'zimni bor hayotimda yashayveraman. Hech narsadan uyalmayman. Betim bez bo'lib ketgan. To'g'risini aytaman, bez qizman. Shunaqa borimni boricha ko'rsataman. Yo'q narsami? Yo'q, ko'rsatmayman shunaqa. Soxta bo'lib ko'rsatib, o'zingizni aldagandan ko'ra, boringizni ko'rsatib, o'zingizni baxtiyor qilib yashagan bu boshqacha, gashti ham boshqacha. Sizlar ham uyalmanglar. Bormi sizlar? Borliklaringizni ko'rsatavering.